Assalamualaikum barcha YouTube tomoshabinlari. Murodjon ofisial kanali adminiman. Murodjon ofisial kanalini ozgina bo'lsa ham kuzatib boradigan aka-ukalarimizga addiyli salom. Hozir men bitta tarona tayyorlaganman. Ushbu taronamizni she'rlarini ham minusovka aranjirovkasini ham bir do'stimiz tayyorlagan. U do'stimizni ismi Farruh, Farruh Media. Farruh Media sizga kattakon rahmat ushbu minusovkani berganingiz uchun. Bu qo'shiq hozir tayyor bo'lgan, men sizlarga eshittiraman. Albatta bu qo'shiqni Farruh Media kanali ham bor. Farruh Media kanalidan ham eshitishingiz mumkin. Albatta Farruh Media o'zlari aytganini. Farruh Media kanaliga obuna bo'ling. Men mana shu silkasini opisaniyaga yoki kommentariyaga qoldiraman. Mana ekranga mos chiqadi. Ushbu kanalga o'tib obuna bo'ling. Farruh Media o'zlari aytganini ham eshiting. Hozir men o'zim aytganimni ham qo'yib beraman sizlarga. Yoqsa like bosing, yoqmasa marhamat taronani hozir eshitib ko'ramiz. Marhamat.